assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga uy sharoitida ich qotishining oldini olish haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz ma demak ich qotishi bu patologik holat bo'lib najazning qirq sakkiz soatdan ko'proq vaqtda ichaklarda ushlanib qolinishi hisoblanadi -de. demak siz uy sharoitida quyidagi mahsulotlar bilan ich qotishini oldini olishingiz mumkin demak birinchi mahsulot bu suv demak siz kuniga 6-8 stakan suv ichishingiz ich iç qotishingizni oldini oladi buni boshqacha tushuntiradigan bo'lsam organizmda ya'ni suv kamayib ketadigan bo'lsa ichaklarda o'sha axlat konsentratsiyalanadi va qotadi shuning uchun ham suv ko'p ichadigan bo'lsangiz suv uni yurgizib yuboradi do'stlar ikkinchi mahsulot bu choy qora va yashil choylar tarkibida kofein mavjud bo'lib u ichaklar harakatini rag'batlantiradi ya'ni o'sha qotib qolgan nimalarni ichaklarni harakati kuchaygandan keyin axlat chiqib ketadi keyingi mahsulot bu zanjabil zanjabil ham hazm qilishni tezlashtiradi bundan tashqari moychechak demak moychechak ham ichak faoliyatini yaxshilab qorin dam bo'lishini oldini oladi va ichaklarning o'sha mushaklarni bo'shashtiradi va keyingi mahsulot bu probiotiklar hisoblanadi demak barcha sut mahsulotlari mana shu probiotik ya'ni tarkibga ega bo'lib ish qotishini oldini oladi keyingi mahsulot bu omega 3 hisoblanadi demak omega 3, ya'ni to'yinmagan yog' kislotasi hisoblanib u tabiiy ravishda ichaklarning harakatini rag'batlantiradi do'stlar agarda sizda muammo doimiy davom etayotgan bo'lsa proktolog yoki gastroenterolog bilan do'stlar maslahatlashing surunkali ich qotishi bu og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin shunday qilib do'stlar uy sharoitida ich qotishini oldini olish haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi o'zingini va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling do'stlar